G'ordan chiqish. Nihoyat kutilgan soat keldi. Abdulloh ibn Urayqit tuyalarni keltirdi. Savr g'orining ro'parasida to'xtatdi. Vaqtni o'tkazmasdan tuyalarga mindilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'llarini ko'tardilar. Meni yo'qdan bor qilgan Allohga hamdlar aytaman. Allohim, dunyo balolariga qarshi menga yordam ber. Zotinga nisbatan itoatli, durust ishlarimda meni sabotli qil. Senga suyukli bo'lishimni nasib et. Insonlarning qo'llariga tashlab qo'yma. Zaiflarning Robbisan. Mening Rabbim ham o'zingsan. Osmonlar va yerning yerni yoritgan, qorong'uliklarni aritgan avvalgilar u keyingilarning ishlarini tartibga solgan nuringa sig'inaman. G'azabing kelib boshimga tushishidan asrashingni so'rayman. Ne'matingning zavol bo'lishidan, intiqomingning kelib qolishidan, sen bergan ofiyatning baloga aylanishidan va har turli g'azablaringdan yana senga sig'inaman. Kuchim yetgan qadar sendan xushnudman. Yo Parvardigor, kuch va quvvat faqat seningladir, deya murojaat qildilar. Keyin safar boshlandi. O'sha kuni Rabiul Avval oyining 4-chi kuni dushanba edi. Makka shahrini ko'rib qolish imkoni bor. So'nggi joyga ulovlarini to'xtatdilar, tushirdilar. Qalblaridan hazin bir tovush tarala boshladi. Vallohi, sen Alloh yaratgan eng xayrli shaharsan. Alloh eng sevgan joy sensan. Zo'rlab chiqarilmaganimda edi, seni aslo tashlab ketmas edim. Bu joy Hazvara degan bir tepalik edi. Hayotlarining 53 yilini goh totli, goh achchiq, ming turli holatlarda kechirgan yurtlari bilan shu tarz vidolashgach yo'lda davom etdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mahzun, Hazrati Abu Bakr ham mahzun. Ertasi to peshingacha shu holatda ketishdi. Bir tog' tagiga tin olish uchun qo'nishdi. Yaqin orada bir cho'pon poda boqib yurardi. Bizga ozgina sut bera olmaysanmi, deb so'radilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Berardim, ammo sog'in qo'yim yo'qda, deb uzr so'ragan bo'ldi cho'pon. Sog'ib ko'rsak ruxsat berasanmi? Mayli, lekin bir qultum ham sut topolmasalaring kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir echkini tutdilar, duo qildilar. Echkining yelinini siladilar va bismillah deya sog'a boshladilar. Echkisining tizillatib sut berayotganini ko'rib, cho'ponning esa og'ib qolayozdi. Sutdan hammalari bir-bir ichdilar. Cho'pon hayron edi. Axir bu echki xuddi boshqalari kabi sut bermasligini qat'iyan bilardi-da. Alloh haqqi ayt, sen kimsan o'zi, deb so'radi Rasulullohdan. Qasam ichamanki, senga o'xshaganini ko'rmaganman. Aytaman, ammo sir saqlashing lozim bo'ladi. Sir tutaman. Men Muhammad Rasulullohman. Ya'ni Quraysh dinini o'zgartirdi, sotdi degan odamlari senmisan? Ular shunday deydilar. Men sening payg'ambar ekaningga shahodat etaman. Sening yo'lingdan boraman, dedi cho'pon. Hozir bunga kuching yetmaydi. Kut, mening muvaffaqiyat qozonganimni eshitganing zahoti huzurimga keldi, deya marhamat qildilar payg'ambarimiz alayhissalom. Bir muddat istirohat qilishib, so'ng cho'pon bilan xayrlashishdi. Suroqa ibn Molik, Qurayshiylar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni
yoki hamrohlarining o'ligini yo tirigini keltirganga 100 tiya va'da berishganini eshitib tipirchilab qolgan. "Oh, qani endi shu ishni men qilsam", deb ahd qilgan edi. Mudlich qabilasidan bir necha kishi bilan suhbatlashib o'tirganlarida ustlariga bittasi keldi. "Uch kishilik yo'lchilarni ko'rdim. Oldimdan sohilga tomon o'tib ketishdi. Muhammad ibn Abdulloh bilan sheriklari bo'lishi mumkin", deb qoldi. Suroqa titradi. "Yo'q, ular emas. Sen ko'rganing falon falonchilar bo'ladi. Sal oldin ularni ko'ruvdim", deb yolg'onladi. Ortiq o'tirolmay qoldi. Ozgina gaplashgan bo'ldi-yu turib ketdi. Uyga borib cho'risini chaqirdi. "Otimni hozirla, silohimni ol, tepalik ortida meni kut", deya tayinladi. Chop bilan fol ochgan edi. Afti burishib ketdi. Chunki bu ishni qilma degan chop chiqib o'tiribdi. Parvo qilmadi. Sal o'tmay uyining orqa tomonidan chiqib tepalik sari yo'l oldi. Qo'lida faqat nayza bor edi. Tepalikdan oshib o'tganida otini safarga shay holda ko'rdi. Mindiyu yo'lchilarning izlaridan ot soldi. U shoshardi. Hali davradoshlarini ham bekorga aldamadi. O'rtaga qo'yilgan 100 ta tuyaga sherik chiqishini aslo istamas edi u. Oldindagilar 3 kishi edilar, ammo ularga bas kela olaman deb hisoblardi. Bunaqa ishlar ko'p boshidan o'tgan. Ne mojarolarni ko'rmagan bu suroqa. Ularga xilvat bir joyda yetib olish uchun otini rosa choptirdi. Hazrati Abu Bakr kimdir ularni taqib kelayotganini sezdi. "Aytay", dedi, keyin fikridan qaytdi. "Kim biladi, u ham yo'lovchi bo'lishi mumkin. Payg'ambar alayhissalomni tashvishga qo'yib nima qiladi?" Ammo oradagi masofa qisqargan sari ko'ngliga xavotir indi. Qolaversa, u oddiy yo'lovchiga ham uncha o'xshamasdi. "Yo Rasululloh, bir otliq kelyapti. Yaqin kelib qoldi", dedi nihoyat. Janobi payg'ambarimiz orqaga o'girildilar va "Allohim, uni to'xtat", dedilar. Birdan otning oyoqlari qumga botib qoldi. Suroqa ot ustidan uchib dumalab ketdi. Bu bir ajib hol edi. Hech oyog'i botadigan joy emas. U yer bu yerining lat yeganiga ham qaramay yana fol cho'plarini oldi. Yana qilma degan chop chiqdi. Orqasiga qaytib ketay desa 100 tiya. Takror otiga mindi. Takror uchib tushdi. Yana turdi. Yana mindi. Shu qadar yaqinlashdiki, hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Qur'on o'qiyotganlarining eshita boshladi. Payg'ambar alayhissalom o'girilib qaragan edilar. O'sha zahoti suroqa 3-chi marta uchib tushdi. Ot yana tizzalarigacha qumga botib ketdi. Tipirchilar lekin oyoqlarini qumdan chiqara olmas edi. "Yo Muhammad, tushundim, bu ishlar tasodif emas. Sening aloqang bor bu yerda. Bizni qutqar", dedi. Suroqa shun fikridan qaytgan edi. Qarshisida doimo ishi yurishib, davosida tobora muvaffaq bo'lib borayotgan ulug' bir inson turganiga qat'iyan ishondi. Kelish maqsadini samimiyatla so'zlab berdi, pushaymonligini izhor etdi. So'ngra "Menga bir xat qilib bering", dedi. Keyinchalik shu yozuv bilan u o'zini tanitmoqchi edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrga istaganini yozib ber, deya amr etdilar. Bir suyak parchasini topib, ustiga xat bitib, qo'liga berishdi. Suroqa uni o'q xaltasiga solib qo'ydi. Yemak bermoqchi edi, qabul qilishmadi. Bir o'qni uzatib, "Yo'llaringda meni chorvamni boqib yurgan cho'ponga duch kelasizlar. Shu o'qni berib, xohlagan bir hayvonni olishlaring mumkin", dedi. Yana qabul qilishmadi.
Unda sizlarga qanday yordam bersam ekan? Orqamizdan tushganlar bo'lsa, o'shalarning izlariga qaytarib tursang bo'ldi deyishdi. Juda yaxshi, xotirjam bo'linglar. Hijrat yo'lovchilari olg'a bosishdi. Er xotin Abu Ma'bad bilan Ummu Ma'bad Makka Yasrib yo'lida bir chodir tikib, yo'lchilarga yemak ichmak sotib kun ko'radigan bir oila edilar. Qabilalari o'zi boshqa tarafda edi. Bu yerdan bir oz uzoqda. Muborak yo'lchilar yetib kelishganida Ummu Ma'bad yolg'iz, eri yo'q edi. Salom senga ey Ummu Ma'bad. Salom sizlarga ey toza yuzli yo'lchilar. Siz bizga sotadigan nimang bor? Afsuski, hech bir narsa qolmadi. Ilgaridagi qabilalarga qadar yetib olsalaringiz, yeyishga ulbul topasizlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shu yaqin o'rtada yotgan bir qo'yga qarab turganlarini ko'rib, so'ziga ilova qildi. Oyog'ida ham tura olmaydigan bir qo'y yurolmagani uchun qoldi bu yerda. Shuni sog'ishimizga izin berasanmi? Ummu Ma'bad labini burdi. Vallohi, uning joni bor xolos, sut qayoqda? Ammo ko'ngillaringiz sinmasin. Bir ko'ringlar-da. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'ylarini ustiga qo'llarini qo'ydilar. Duo qildilar. Qo'y birdan tetiklanaverdi. Idish to'yilgunicha sog'dilar. Ich ey Ummu Ma'bad dedilar. Sen ich ey nur yuzli kishi, uni ichishga avval sen loyiqsan. Takror takliflardan so'ng Ummu Ma'bad sutdan ichdi. So'ngra yo'lchilar ham bir-bir ichdilar. Keyin yana sog'ib Abu Ma'bad kelsa ichar degan niyatda o'sha yerda qoldirdilar. Xayrlashishar ekan Ummu Ma'bad bu qo'yni so'ymanglar deb tayinladilar. Abu Ma'bad qaytib kelgach sutni ko'rib hayron bo'ldi. Chunki shuncha sut beradigan sog'in hayvonlari yo'q edi. Qayoqdan keldi bu deb so'radi xotinidan. Yuzida nur, qo'lida baraka, dilida rahmat yog'ilib turgan bir odam keldi. Anavi qo'yimizni sog'di deb javob qildi Ummu Ma'bad. Qani u odamni ta'riflachi? Quraysh axtarayotgan odam shu bo'lsa kerak. Ummu Ma'bad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ta'riflay boshladi. Nur kabi porloq, go'zal, nurli, go'zal yuzli bir odam ekan. Qorni katta emas, boshi kichik emas. Toza yuzli, qirmiziga tortgan ko'zli, uzungina sochli, ovozida shiddat bor, ko'zi surmali, uzun bo'yinli, qalin soqolli, jim turganida viqorli, so'zlashganida hikmatli, gaplari totli va ochiq, behuda gap aytmaydigan, suvning oqishi kabi mayin so'zlaydigan odam. Uzoqdan ko'rilsa yo'q insonlarning eng qiymatlisi ekani bilinadigan, yaqindan boqilganida eng chiroylisi ekani muhaqqaq bo'lgan bir zot. Uzoqdan ko'rgan ayb topolmas, yaqindan ko'rgan bir qusur topmas. Ikki shoh orasida bir shoh edi. Uch kishi edilar, lekin uchalasining ichida nur yuzli, bo'yi mo'tadili bo'lgani u birodarlari uning atrofida parvona so'zlasa tinglaydilar. Ammo amr etsa zudlik bilan ado etadilar, xizmatini qiladilar. Abu Ma'bad xotinining so'zini kesdi. Demak, ey Ummu Ma'bad, xoynaqoy bu kishi Quraysh axtarayotgan odamning xuddi o'zginasi. Duch kelsam, unga birodarlik taklif qilardim. Butun kuchim bilan shunga intilaman dedi. Ummu Ma'bad
Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tavsiyalariga ko'ra u kuchsiz, holsiz qo'yni so'ymoqdan voz kechdi. Bundan boshqa qarorga kelmasdi ham. Chunki u zotning qo'li tegishi bilan jonlangan, xuddi oyoqlarini bog'lab turgan iplar bir-bir uzilgan edi. O'sha kundan e'tiboran bu qo'y oilaning baraka manbai bo'ldi. Eng qattiq qurg'oqchilik pallalarida ham yelinlari lim-lim to'lib oilaning sut ehtiyojini butkul qopladi. Rasul muhtaram sallallohu alayhi vasallam uni sog'gan kunlaridan beri 28 yil bu oilaga xizmat qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bir yodgorlik bo'lib qoldi. Ummu Ma'bad har sog'ganida hijrat yo'lchilarini xotirlar, har dafa yaxshiyamki aqlim yetib Rasulullohning tavsiyalarini tutganim deya qo'yining sag'rinini silab qo'yar edi. Yasrib tarafdan bir chang to'zon ko'tarildi. Hazrati Abu Bakr bundan tashvish chekmadi, chunki tahlika u tomondan kelmasdi. Dar haqiqat u bir karvon edi. Karvon ahlidan biri shoshib keldi. Zubayr ibn Avvom ekan. Mamnunlik tuyg'ulari ila quchoqlashishdi. Bunday bir safar chog'i bunaqa do'stlar bilan ko'rishish na qadar yaxshi hol. Har ikki taraf ham sevinishdi. Yasribdagi musulmonlar yo'lga chiqqanlaringizni eshitishgan, sabrsizlik bilan kutishyapti dedi Zubayr. Bu xabar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sevintirib yubordi. Tez yo'lga tushishni foydali deb bildilar. Zubayr bergan oq liboslarni kiyib, tez vidolashib yo'lga chiqdilar. O'ligini yo tirigini keltirganga 100 tuya deya katta mukofotning qo'yilishi hijrat hodisasining har majlis va yig'inlarda gapirilishiga sabab bo'lgan. Har yerda har kim bu yo'lchilardan bahs etar. So'z qabiladan qabilaga o'tib, to Yasribga qadar yetib kelgan edi. Hisob kitob qilindi. Necha kunda Yasribga kirib kelishlari taxmin etildi. Tongning ilk soatlaridan e'tiboran yo'llar ko'zlanadigan bo'ldi. Katta, kichik, juda ko'p odam soatlarcha yo'lga boqdi. Tush issig'i qiziguncha nigohlar ufqlarda kezdi. Ko'zlar toliqdi, ammo kutilayotganlardan darak bo'lmadi. Tushki istirohatga chekilishdi. Chunki bu issiqda na yo'l yurib, na ularni poylab bo'lar edi. Ehtimol asr sarinligi cho'ksa kelib qolarlar deyishdi. Oqshomga qadar juda ko'p insonlarning ko'zi yo'llar kezdi, qotdi. Bu orada Sultoni Zishon sallallohu alayhi vasallam janobimiz amin degan joyga yetib keldilar. Shu yerda 70 ga yaqin odamlari bilan birgalikda Burayda ibn Husayn Nabiy akram sallallohu alayhi vasallam janobimizni uchratdi. Bir muddat suhbatlashdilar. Hazrati payg'ambarimiz unga islom dinini anglatdilar va musulmon bo'lishga taklif qildilar. Burayda hamrohlari bilan birga musulmon bo'ldi. Makkada yillarcha davom etgan mujohadalarda qo'lga kiritilmagan buyuk bir natijaga bu yerda tezda erishilgan edi. Hayvonlarining oz sut berayotganidan shikoyat qilgan edi. Rasulullohdan baraka duosini oldi. Olamlar sarvaridan Maryam surasining ba'zi oyatlarini o'rgandi. Boshidagi matoni nayzaning uchiga bog'lab, shaharga bayroqsiz kirishingiz uyg'un bo'lmaydi deya janobimizni kuzatib qoldi. Yasribda mujda saslari. Yasribliklarning hisob kitobi aslida to'g'ri bo'lgan edi. Makkadan chiqqan odam jiddiy bir yo'l bossa, Yasribga falon muddatda yetib keladi degan taxminida xato qilmagan edi. Faqat ular e'tiborga olmagan jihat
Janobi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning 3 kun Savr tog'idagi g'orda turib qolishlari edi. Bundan albatta yasribliklarning xabari yo'q edi. 2 kun oqshomga qadar cho'zilgan kutishlar ham yuzlarga bir tabassum keltirmadi. 3 kun erta soatlardan boshlab uylarning tomlariga chiqdilar. Xurmo daraxtlariga tarmashdilar. Allohim, Rasulingni bizga sog' salomat qovushtir. Sen har narsaga qodirsan. Duolari ulug' Mavloning dargohiga yuksala verdi. Tushki issiq boshlangunga qadar ilk mujdasasini baralla e'lon etish umidida sabrsizlarcha yo'l qaradilar. Daqiqalar, soatlar bir-birini quvalardi. Yana kutilayotganlar ko'rinmadi. Yana erkin nafaslar olinmadi. Ko'zlar yana horg'on, ko'ngillar yana mag'zun va andishali qoldi. Imomul Anbiyo va Mursalin janobimiz esa Zubayr ibn Avvomdan olgan xabardan so'ng yurishlarini tezlashtirgan mu'minlarni bir on ilgari faxrlantirish yo'lini kutayotganlarga bir on ilgari qovushish uchun istirohat muddatlarini ham ozaytirgan edilar. Kun tikkaga kelib issiq zabtiga olganda odamlar qaylula uyqusini urish uchun tomlardan tushdi. Bu orada bir yumush ila uyining tomiga chiqqan bir yahudiy olisda kelayotgan oppoq libosli yo'lchilarni ko'rib qoldi. Mujda, ey Yasrib xalqi, kutgan odamlaringiz kelayotir, deb qichqirdi. Ovozining boricha qichqiraverdi. Birdan hamma qalqdi. Erkagu xotin, bolayu baqra yana tomlarga, daraxtlarga chiqdi. Oq libosga burkangan 3 yo'lchi tobora yaqinlashar edi. Shaharga buyuk payg'ambar kelyapti, deya bolalar ham qichqira-qichqira nasha ichida yirg'ishlay-yirg'ishlay kattalarning sevinchiga sherik bo'lishar edi. Yahudiylar Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga biror zarar yetkazmasin tag'in degan andisha yildirim tezligida zehnlarini qopladi. Zudlik bilan qilichlarini tutib, janobi payg'ambarimizni qarshilash uchun shoshildilar. Bu sırada Sarvari olam sollallohu alayhi va sallam ham issiqning va charchoqning ta'siri ila bir xurmo daraxtining soyasida tin olishga to'xtagan edilar. 500 ga yaqin odam Alloh akbar, Alloh akbar deya Rasulullohga peshvoz chiqdi. Bir muddat soyasida hordiq chiqargan payg'ambarimiz Qubo qishlog'iga keldilar va Qulsum ibn Himtning uyiga mehmon bo'ldilar. Hazrati Abu Bakr Hudayb ibn Isof xonadoniga qo'noq bo'ldi. O'sha kecha Qubo xalqi qishloqlariga tongga qadar nur yog'ilib turganini ko'rganday bo'ldi. Hech bo'lmaganda Qulsum ibn Himtning uyi haqiqiy bir jannat bog'chasiga aylangan edi. Makkada qolgan insonlarning dushmanlik tuyg'ulari kabi endi qovushganlarni yasribliklarning sevgilari ham o'lchovga sig'adigan darajada emasdi. Eng og'ir sharoitlar ostida yuritilgan diniy talg'ib tabliğ vazifasi endi so'ng chora qolmaguncha ham to'xtatilmagan jiddiy shaklda hayotlarga suiqasd tayyorlagani ma'lum bo'lganidan so'nggina bu vazifani tashqaridan turib davom ettirish niyatida hijrat qilingan edi. Yasrib mu'minlarining sizning har qanday sharoitda ham o'zimizni va oila a'zolarimizni qo'riqlaganday qo'riqlaymiz deya so'z berganlariga qaramay, Rasul akram sallallohu alayhi va sallam avval barcha musulmonlarni kuzatib bo'lgachgina hijrat qilishlari botayotgan kemaning eng oxirgi
tark etadigan ulug' darg'a ekanlaridan edi. Men ketyapman, sizlar orqamdan borasizlar tarzida ish tutish u zot sharif sallallohu alayhi vasallamning hayollariga ham kelmasdi. Bu hijrat asnosida istasalar edi, Jabroil amin u kishiga yo'lboshchi bo'lishi mumkin edi. Malaklar hech zahmat yetkazmay xohlagan yerlariga eltib qo'yishardi. Shunday bir istak bo'lganida ulug' mavlo Habibi adibining duosini qaytarmas, orzuyini bajo keltirar edi. Ammo bu zot har turli mashaqqatlarni bo'yniga olib, bunday tahlikali yo'qchilikni, yelchilikni tanlagan mushrik bo'lishiga qaramay, Abdulloh ibn Urayqitni o'zlariga yo'lboshlovchi qilib olgan edilar. Bu tutumlarining sababi har turli g'ovlarni matonat ila yengib o'tishni va qiyinchiliklarga chidashni maqsad qilib olganlaridan. Har ishni o'sha ishning bilag'oniga topshirish yo'lini zehnlariga jo etish g'oyasini ko'zlashlaridan edi. Ishni biladiganiga qoldirilishi lozimligini Hazrat Payg'ambarimiz bu harakatlari bilan anglatmasalar yana qanday anglatishlari mumkin edi? Abdulloh ibn Urayqit zimmasiga yuklangan vazifani to'la-to'kis ado etdi. So'zida turgan darhaqiqat taqdirga loyiq tarzda yo'lboshlovchilik qilgan bu odamga tashakkur bildirib, haqqini ziyoda qilish ham foydadan xoli emasdi. Chunonchi, uni mamnun etib kutganidan ham ziyoda haq to'ladilar. Suroqa ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bergan va'dasida turdi. Makkaga qaytar ekan, hamon har tomonda zo'r berib hijratchilarni qidirib yurishganini ko'rdi. Yo'l bo'lsin deb so'raydi. Muhammad bilan uning hamrohlarini topishga deb javob qilishadi. Qoyilman sizga, u bu yerdan o'tadi-yu, 100 ta tuyani bila turib men o'zimni ko'rmaganga olamanmi? Suroqa hali aqldan ozgani yo'q. Qaytinglar, boshqa yoqdan axtaringlar. Yana qo'ldan chiqazib o'tirmanglar. Ammo shuni yaxshi bilinglarki, u bu tomonlarga kelguday bo'lsa, 100 ta tuya meniki bo'ladi. Mushriklar qaytib ketadilar. Ular boshqalarini qaytaradilar. Suroqa chindan ham bu yo'lni berkitgan 100 ta tuya elinchida ketma-ket kelayotgan guruhlarni qaytarish usulini topgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Quboga yetib borganlarida haqidagi xabarni eshitganicha ko'ngli xotirjam bo'ldi. Suhayb ko'pdan beri Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birgalikda hijrat qilish orzuida edi. Biroq buyuk Alloh suyukli payg'ambarining boshqa faqat Hazrati Abu Bakr bilan hijrat qilinishini ma'qul ko'rdi. Shu bois bu orzusi ushalmay qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hatto oila a'zolarini ham o'zlari bilan birga olib ketmagan edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ketganlarini eshitgan zahoti u ham safarga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Endi uni Makkaga bog'lab turadigan hech narsa qolmagan edi. O'q yoyini, kerakli miqdorda oziq-ovqatini olib, vaqtni o'tkazmay yo'lga tushdi. Biroq orqasidan eshitilgan dag'dag'ali ovoz uni bir oz cho'chitdi. Yo'l bo'lsin ey Suhayb. Sizlardan qutulmoqchiman. Parvardigorimga erkin toat ibodat qilish mumkin bo'lgan bir joyga ketayotirman. Bu hunaring o'tmaydi, seni qo'yib yubormaymiz. Bu yerga qo'ling bo'sh kelib, so'ngra boyligingda tuz yegan tuzlug'inga tupurib ketdi-ekanda. Men bu yerdan butunlay ketmoqchiman. Biz esa seni hech qayoqqa jo'natmaymiz. Sizlar menga yaqinlashguningizcha bir nechtangizni yer tishlatib ulguraman. O'q otishda
mergan ekanimni yaxshi bilasizlar. Bilmaganlar sinab ko'rsin. Shundan keyin qilichimni olaman da bir tomchi qonim qolguncha kurashaman. İstəsəngiz marhamat kelin. Ammo insof qilsangiz boshqa taklifim ham bor. Qanaqa taklif ekan u? Shu kungacha yiqqan mol-mulkimni beraman. Evaziga meni o'z holimga qo'yasiz. Sözlerin ciddi mi ey Suhayb? Men ku ciddi aytayapman. Lekin sizler ham ciddi, ciddiyat bilan söz berishingiz lazım. Gapimiz gap. Taklifinga rozimiz. Orqaga qaytib Suhaybni uyiga kelishdi. Shu yerni qazinglar. Darhol qaziy boshlashdi. Ko'p o'tmay yuzlarda mamnunlik ifodasi paydo bo'ldi. Mana uyimdagi bor davlatim shu. Bundan tashqari mening nomimdan falon xotinning oldiga borsangiz, ikki xalta omonatim bor, sizlarga beradi. Boshqa gapingiz yo'qmi? Birgina gapimiz qoldi. İstegen joyinga omon eson yetib ol ey Suhayb. Xudo haqqi, sen so'zingning ustidan chiqding. Biz ham va'damizga xiyonat qilmoqchi emasmiz. Suhayb Makka'ni tark etdi. Dar haqiqat hech kim uni bezovta qilmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ketganlarida bir necha kun o'tgach odamlar Ali ibn Abu Tolibni Abtoh deb ataluvchi joyda tepalikda ko'rdilar. Kim amakivachchamga omonat qo'ygan bo'lsa, kelib mendan olsin derdi u. Egalari kelib omonatlarini oldilar. Rasulullohning topshiriqlarini bajarib bo'lgach, Ali ham qaydasan Yasirib deya darhol yo'lga tushdi. Kechalari yurib kunduzlari yashirinar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dastlab Qulsum ibn Himtdan xurmo yeyadigan joyni hadya etishni so'radilar. Namozgoh qilmoqchi edilar. Qulsum bu taklifdan boshi osmonga yetdi. Nuroniy yuzli payg'ambarimiz o'sha yerda namoz o'qiy boshladilar. Mu'minlar bilan so'qqabosh Sa'd ibn Haysamaning uyida uchrashardilar. Qubo qishlog'ida masjid qurishga bel bog'ladilar. Menga Xorradan tosh olib kelinglar deb buyurdilar. Mu'minlar darhol ishga kirishishdi. Bir zumda toshlar uyulib ketdi. Shu asnoda payg'ambarlar sultoni Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidning qibla devorini shaxsan o'zlari chizdilar. So'ngra qo'llariga bir toshni olib, ushbu devorning poydevoriga qo'ydilar. Hali ham shu qishloqda mehmon edilar, lekin ilk ish o'laroq bir ibodatxona qurishni lozim topdilar. Masjid poydevori insoniyat erishishi mumkin bo'lgan eng ustuvor iymon tashqi tuyg'ulari bilan yo'g'rildi. Bu masjidning qurilishini rejalashtirgan va uning tamal toshini qo'ygan inson esa payg'ambarlar imomi ulug' Rasululloh sallallohu alayhi vasallam edilar. Payg'ambarimiz yori g'or birodarlariga o'girildilar. Siz ham bir tosh qo'ying yo Abu Bakr. Hazrat Abu Bakr bajonidil rozi bo'ldilar. Tosh keltirib janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qo'ygan toshlarining yoniga qo'ydilar. Siz ham bir tosh qo'ying yo Umar. Hazrat Umar bir toshni olib Hazrat Abu Bakr toshining yoniga qo'ydi. Yo Usmon bir tosh qo'ying. U ham qo'ydi. Shundan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hamma toshini qo'ysin deb buyurdilar. Shu yo'sinda masjidning devorlari Alloh roziligidan boshqa hech narsani umid qilmagan kamsuqum insonlar tomonidan qad ko'tarila boshladi. Bir necha kun ichida yoq Qubo masjidi qurib bitkazildi. Ulug'
hidoyat yo'lining beqiyos yo'lboshchisi endi namozlarini shu yerda o'qiy boshladilar. Xushxabar, yo Rasululloh, Ali keldi. Payg'ambarimiz fidokor Alini ko'z yoshlari bilan kutib oldilar. Qattiq quchoqlab bag'irlariga bosdilar. Alining rosa charchagani shundoqqina ko'rinib turardi, ammo u ham og'ir mashaqqatlar edi. Orqada qolganini his etgan Allohning nafaqat insoniyat, balki butun koinotga rahmat qilib jo'natgan rasuli zishoni bilan didor ko'rishgach charchog'ini ham unutgan edi. Holbuki necha kunlar yayov yurib bosib o'tilgan yo'llar uni rosa holdan toydirgan, oyoqlari qavarib yorilib ketgan edi. Alining yorilib ketgan oyoqlarini ko'rib janobi payg'ambarimiz shafqat va marhamat daryosi bo'lgan qalblaridan otilib chiqqan ko'z yoshlarini to'xtata olmadilar. Muborak qo'llari bilan Alining oyoqlarini siladilar. Ali bu qo'llarning taftini yengil tortib, bir zumda og'riq ham bosildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqib ketganlaridan keyin Makkada sodir bo'lgan voqealarni birma-bir so'zlab berdi. Omonatlarni egalariga topshirganini bildirdi. So'ngra endigina musulmonlikni qabul etgan bir beva ayolning mehmoni bo'ldi. Shu asnoda Suhayb ibn Sinon ham yetib keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan didor ko'rishdi. Payg'ambarimiz uni juda to'g'ri ish tutding, barakali oldi sotdi qilding ey Suhayb deya taqdirladilar. Suhayb bu gapdan ham hayron ham xursand bo'lib ketdi. Ya Rasululloh, Makkada chiqqanimdan buyon hech kim mendan oldinga o'tib ketmadi. Xoynahoy bu xabarni sizga Jabroil Amin yetkazgan bo'lsa kerak dedi. Qisqa vaqt ichida qurib bitkazilgan masjidning ilk imomi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shaxsan o'zlari bo'ldilar. Bu masjid dunyo turguncha turajak. Mu'minlarning qalbida alohida muborak muqaddas o'rin tutajak edi. Necha yillardan buyon Yasrib shahridan bir yahudiyning quli sifatida xizmat qilib kelayotgan Salmon bir kuni daraxt ustiga xurmo terish bilan band edi. Xo'jayini daraxtning tagida turardi. Shu asnoda xo'jayinining bir qarindoshi keldi. Mezbon unga joy ko'rsatdi. Hol ahvol so'rab, xafahol ko'rinasan dedi. To'g'ri topding, nima bo'ldi? Makkada payg'ambarlik da'vosi bilan chiqqan odam Quboga kelganmish. Hozir Avs qabilasi ham, Hazrash qabilasi ham uning atrofida parvona. Salmon bu so'zlarni eshitar ekan hayajondan quloqlarigacha qizarib ketdi. Daraxtdan sakrab pastga tushdi. Kelgan odamning yoqasiga yopishdi. Nima deding? Nima deding? Xudo haqqi, gaplaringni yana bir qaytargin. Shu zahoti Salmonning orqasiga qamchi tushdi. Sening nima ishing bor? Tur yo'qol bu yerdan. Salmon o'zini tutib oldi va orqaga chekindi. Oqshom tushkunga qadar o'tgan soatlar yillarday cho'zilib ketganga o'xshardi. Nihoyat ishini tugatib, ijozat olgach, bir oz xurmo olib Quboga yo'l oldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni topdi. Keltirgan xurmolarini oldilariga qo'ydi. Ancha muncha sadaqa berishim kerak edi aslida. Oz bo'lsa ham ko'pday ko'ring dedi. Men sadaqa olmayman deb javob qildilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va Salmon keltirgan xurmolarni do'stlariga tarqatib berdilar. Bir muddatdan keyin Salmon izn so'rab tashqariga chiqar ekan, bu birinchi deya ming'irlab qo'ydi. O'zicha qorong'u kechada Yasribga yo'l olar ekan, yana ikkitasi qoldi deb
Yasribga harakat. İlk cuma namozi. Rivoyat qilinishicha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Savr tog'idagi g'ordan chiqqanlaridan Rabiul avval oyining dushanba kuni bo'lgan. Quboga 12 kun deganda, ya'ni 15-chi Rabiul avval kuni yetib kelganlar. U kuni juma kuni edi. Quboda 14 kun dam olgach aynı 29-chi Rabiul avvalga to'g'ri kelgan juma kuni yana otlanib Yasrib sari yo'lga chiqqanlar. Oradan 4 chaqirimcha masofa bor edi. Atroflarida Makka'dan ko'chib kelgan muhojirlar va Yasribda ularni quchoq ochib kutib olgan ansorlar payg'ambarimiz hijrat safariga chiqish oldidan sotib olgan Kavsa Qasva isimli tuyalarga mingan edilar. Orqa o'rkachida Hazrat Abu Bakrni mingashtirib oldilar. Salim ibn Av oilasi maskan tutgan Rauna deb ataluvchi joyga yetib kelganlarida vaqt toq tush edi. Tuyalarini to'xtatib pastga tushdilar. Hamma peshin namozini o'qishga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Holbuki Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Islom dinida haftada bir marta ado etiladigan juma namozini o'qimoqchi edilar. Dastlab sunnat namozi o'qildi. Payg'ambarimiz oyoqqa qalqdilar. Diqqat bilan tikilib turgan sahobalariga qarata ilk juma xutbasini qildilar. Ey insonlar, sizlardan najotga eltadigan amallarni bajarishda hushyor bo'ling. Shu narsani yaxshi bilingki, barchalaringiz vaqt soati kelib foniy dunyodan ko'z yumasiz. Suruvingizni cho'ponsiz qoldirasiz. So'ngra qiyomat kuni Robbimiz sizlarga pardasiz, tarjimonsiz shunday deydi. Mening rasulim senga kelib dinimni yetkazmadimi? Men senga mol dunyo berib ehson qilmadimmi? O'zing uchun nimalar qilding? Shunda bandasi bechora yon atrofga alanglaydi. Qaraydiki, hech kim yo'q. Oldiga qarasa, jahannamdan o'zga hech narsa ko'rinmaydi. Shunday ekan, kuchingiz yetganicha bir xurmoning yarmini birodaringizga berib bo'lishib berish orqali bo'lsa ham o'zingizni do'zax o'tidan qutqarishga harakat qiling. Chunki u yerda yaxshi amallar evaziga uning 10 mislidan 700 misligacha ajr beriladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. So'zlarini tugatib Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tirdilar. Qisqa muddat dam olgach yana o'rinlaridan turdilar va quyidagi tarzda gapira boshladilar. Hamdu sano Allohgadir. Unga hamdu sanolar aytaman. Undan yordam so'rayman. Nafs balosidan, gunohlardan qochib Allohga sig'inaman. Alloh bandasini hidoyatga yetishtirsa, hech kim uni yo'ldan ozdira olmaydi. Jaholat botqog'iga cho'ktirgani esa hech kim uni qutqara olmaydi. Men guvohlik beramanki, Allohdan o'zga hech bir iloh ma'bud yo'qdir. Yolg'izdir, sherigi yo'qdir. Eng go'zal kalom Alloh taoloning muqaddas kitobidir. Alloh kimning yuragini ushbu kitobi bilan ziynatlantirsa, kufrdan qutqarib Islom diniga kirgizsa va u Allohning kitobini bandalarining so'zlaridan ustun qo'ysa, salomatga, saodatga erishibdi demakdir. Chunki u so'zlarning eng go'zali, eng ta'sirchanidir. Alloh sevgan narsani seving, Alloh taoloni chin yurakdan butun borlig'ingiz bilan seving. Allohning kalomidan uni zikr etishdan zerikmang. Qalbingiz nafsingizga asir tushmasin. Chunki Qur'on Allohning yaratgan narsalaridan tanlangani va saralanganini ifoda etadi. Alloh taolo kitobida amallarning eng xayrlisi
itoatning eng qadrlisi, so'zlarning eng ta'sirchanini bayon etib, insonlarga yetgan turli tuman rizqlarning harom va haloli unda belgilangandir. Shunday ekan, Allohga to'at ibodatlaringizni davom ettiring. Unga hech narsani shirik qilmang. Uni jon dilingiz bilan seving. Tillaringiz so'zlagan chiroyli so'zlaringizni amalda tasdiqlab Allohga sadoqat ko'rsating. Yuragingizni Allohning roziligiga uyg'un sevgi tuyg'usi bilan to'lg'azing. Hech shubha qilmangki, Alloh taolo amrining buzilishidan g'azabga keladi. Salom bo'lsin sizlarga ey do'stlarim. So'ngra Rasululloh sollallohu alayhi vasallam imomlik qildilar, 2 rakat namoz o'qidilar. Kecha namozlaridagiday baland ovozda o'qidilar. Shu zayl ilk juma namozi o'qildi. Islom dini vujudga kelganidan buyon o'tgan yillar ichida ilk bor ulkan bir juma bir jamoat hech bir xavf xatarsiz, tashvishsiz namoz o'qidi. Namoz o'qib bo'lingach, ulug' yo'lovchi yana tuyaga mindilar. Yorug' orlarini yana orqaga mingashtirdilar. Ikkala tomonlari mu'minlar bilan qurshalgan holda Yasrib sari yo'l oldilar. Payg'ambarimiz Qasvaning jilovini qo'yib yuborgan edilar. Yo'llar, uylarning tomlari odamlarga to'lib ketgan, erkagu ayol, katta-yu kichik, bola-baqra hamma xursand. Bolalar Rasululloh keldilar, Allohning payg'ambari kelyaptilar deb tinmay baqir chaqirar edilar. Yosh qizlar Tola al-Badru alayna min saniyatil vado deb boshlanadigan baytlarini qo'shiq qilib kuyladilar. Vado tepaliklari uzra 14 kunlik oy ko'rindi. Allohga da'vat etuvchi paydo bo'lgach, bizga ham shukr qilish vazifasi tushdi. Ey Allohning rasuli, sen bizning oramizga yuksak bir din bilan kelding. Keldingu bizlarga sharaf berding. Ey Allohning rasuli, uyimizga marhamat qiling. Sizga xizmat qilish sharaf deb bilguvchi bir oilaning mehmoni bo'lmaysizmi? O'ta samimiylik bilan qilingan bu taklifga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qanday javob bera olardilar? Har birining ko'ngli samimiyat va sevgiga to'liq insonlarni qanday rad etadilar? Qanday qilib ularga yo'q, sizlarnikiga kirishni istamayman deya olardilar? Binobarin ularning ko'ngillarini ranjitmaslik uchun tuyalarining jilovini qo'yib yubordilar. Qayerga qo'nish masalasini hal qilishni ilohiy dargoh ixtiyoriga topshirdilar. Yo'l o'rtasida turib tuyaning jiloviga osilib, "Yo Rasululloh, mana bizning uyimiz, ichkariga marhamat qiling. Bizni bu sharafdan mahrum etmang" deya yoshli ko'zlar bilan yolvorgan insonlarning dillarini og'ritib bo'larmidi? Har gal ularga tuyani o'z holiga qo'yinglar, u o'zi buyurilganini bajaradi deb javob berardilar. Tuya jimgina yo'lda davom etar, chapga, o'nga qaray-qaray ilgarilar edi. Nihoyat Najjor o'g'illarining uylariga yaqinlashishdi. Tuya keyinchalik Nabiy Akram masjidi qurdirgan, bugun qad rostlab turgan ochiq joyga yetganida cho'kdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tuyadan tushmadilar. Tuya turdi, bir oz oldinga borib yurib yana orqaga qaytdi va haligi joyga cho'kdi. Bo'ynini cho'zib bo'kira boshladi. Shundagina inshaalloh manzilimiz shu joydir deya tuyadan tushdilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Atroflarida amrlarini kutib turgan odamlarga o'girildilar. Bu yerga eng yaqin uy kimniki deb so'radilar. Abu Ayyub Xolid ibn Zayd otilib chiqdi. Mening uyim yo Rasululloh
Mana shundoqqina oldimizda. Shundan keyin xotini bilan birgalikda tuyaning ustidagi yukni egar jabduqni tushirdilar va aziz mehmonlarni uylariga boshlab kirdilar. Sultoni Anbiyo payg'ambarimiz Bani Najjor qizlarining biz Bani Najjor qizlarimiz Muhammad sizga qo'shni bo'lganidan baxtiyormiz deya o'qigan she'rlarini tinglab Abu Ayyubning uyiga kirdilar. Abu Ayyub Allohning rasulini mehmon qilish sharafiga muyassar bo'lganidan g'oyat xursand edi. U ham boshqa musulmonlar kabi ushbu sharaf toji uning boshiga kiygizilishini orzu etgan edi. Qubo qishlog'idan shu yergacha jilovi qo'yib yuborilgan holda og'ir-og'ir qadam bosib kelgan tuya har bir uy oldidan o'tar ekan hayajoni kuchaygan nihoyat uyi oldidan o'tayotganida Allohim endi to'xtat bu tuyani deyishdan o'zini tiya olmagan edi. Ammo bu voqealikdan nafaqat Abu Ayyub va Ummu Ayyub balki butun Najjor o'g'illari butun madinalik musulmonlar xursand bo'ldilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam har uyga birdaniga mehmon bo'lolmasdilar albatta. Shu bois bu masalani hal etishni buyuk Allohga havola qilgan edilar. Har narsaga qodir bo'lgan Allohga ishonishdan o'zga baxt bormidi mu'minlar uchun? Ko'chalarda hamon Rasululloh keldilar. Allohning ulug' payg'ambari shahrimizga fayz kiritdi degan ovozlar eshitilib turardi.